DAXSHATMMA kanalining bugungi menyusida Konor Makgregor va Dastin pari uchun jangi bekor bo'ldi. Bu haqda Konor xabar berdi. UFC'ning bo'lajak yulduzi Hamza Chimayev mashg'ulotlarni boshladi. Bu haqda uni menejeri xabar berdi. Toni Ferguson anchadan beri ilk bor intervyu berdi va 15-maydagi bo'ladigan jangga fikr haqida gapirib berdi va boshqa xabarlar. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida bugungi videoda gaplashamiz. Albatta, sifatli va tezkor xabarlar uchun hozir o'zida bitta dahshat like bosing. Bundan tashqari do'stlar, Ramazon oyi bilan hammalarni tabriklayman va albatta fikringizni yozib qoldiringlar. Og'iz ochishdan oldin qo'ying videolarni yoki og'iz ochib bo'lgandan keyin 7:30-8 larda O'zbekiston vaqti bilanmi. Hammalarga rahmat do'stlar. Video Ajinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuv janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. UFC prezidenti Dana White unda o'rta vazn chempion Israel Adesanya bilan kelishmovchilik bo'lgani haqida gapirib berdi. Israel revanshlar o'tkazishni rad etayotgan ekan, Dana White gaplari. Mani fikrimcha o'rta vaznda keyingi titulkaga Robert Whittaker va Kelvin Gastelum jangida kim g'olib bo'lsa, o'sha jang qilish kerak. Ammo bitta muammo bor. Israel Adesanya revanshga qarshi, ya'ni bu ikkisi bilan. Uni gapiga ko'ra, u mag'lub qilgan bolalar bilan boshqa jang qilmoqchi emas. Mani bu hayron qoldirdi. Men unga agar McGregor Dustin Poirier bilan revanshni qilgan bo'lsa, ya'ni birinchi raundni nokaut qilgandi. Demak, u revanshni ham qabul qildi. Endilikda sen ham revansh qilishga majbursan. Biz shunday ishlaymiz. Har bitta jangchi unda kamar uchun jang qilish imkoni borligini sezishi kerak. Mag'lubiyat bo'lsa bu sportning bir qismi. Sen bu bollarni mag'lub qildim, endi ular bilan jang qilmayman deya olmaysan. Bu UFC'da hech qachon bo'lmaydi. Bu boks nega yomonlashib borayotgani sababi, deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Robert Whittaker Adesanya tez yakunlagan bo'lsa ham va juda ham zo'r chiqqan bo'lsa ham, ammo Kelvin Gastelum bilan Adesanya'da rastigi manimcha eng qiyin janglardan biri bo'lgan va shu sababdan Gastelum va Adesanya jangini ko'rish qiziqarliroq bo'ladi deb o'ylayman. UFC'ning bo'lajak yulduzi Hamza Chimayev menejeri Ali Abdulaziz uni holati haqida gapirib berdi. Unda muolajalar bo'lgan edi. Aslini olganda uni birinchi mashg'ulot 3 kun oldin bo'ldi. U 2 karra kuch bilan qaytmoqda. U spotlaydigan narsa bor. Bu asosiy o'yinchi edi. Covid hozir dunyoni boshqarmoqda va bu Hamzatga ham keldi. Hamzatda bu bilan muammolar bo'ldi. Endilikda 100% ga sog'lom va trenirovka qilmoqda. Biz u bilan iyulning oxirida yoki avgustda uchrashamiz. Hatto Dana White ham mendan bu haqda so'radi. Men unga iyul oxirida yoki avgustda jang qiladi deb aytdim. Men buni Shon Shelbiga ham aytdim. Hamzat qaytish haqida e'lon qiladi. U yana davom etadi va unda katta reja bor. Mani fikrimcha u shubhasiz katta yulduz. Biz hammamiz buni ko'ramiz. MMA'ni tushunadigan odamlar Hamzat o'yinga nima olib kelishini biladilar. Biz oldinga harakat qilishimiz kerak. Kasallik buni boshqara olmaydi, deb aytib o'tdi Ali Abdulaziz. Bundan tashqari Ali Abdulaziz Usman va Conor McGregor jangi bo'lishi haqida. Bundan tashqari Conor McGregor yana tanqid qildi uni gaplari. Conor McGregor bu MMA'dagi eng katta axlat. Kamaru Usman yaxshi ota va u ahmoq emas. Agar u muammo bo'lsa, u bilan jang qil. Biz bilamizki, Konorda duxi yo'q. U Kamaruga o'xshagan jangchilar bilan jang qilishga martligi yetmaydi. Usmanni ko'ziga qarashga ham qurbi yetmaydi. Agar Konor u bilan uchrashib qolsa, menimcha salom, ishlaring qalay, ahvoling qalay deb so'radi. Bu xuddi katta mujik va yosh qiz jangiga o'xshaydi. Internet ko'p qahramonlarni yaratadi. Ularni hammasi bo'lmagan gaplar gapirishadi. Ammo aslini olganda, bu ikkisi kletkaga qo'yilsa, ko'chi jangida yoki ishkalda kim haqiqiy ota bo'lishini ko'rishingiz mumkin. Kamaru Usman haftada xohlagan kuni Konor otasi bo'la oladi, deb aytib o'tdi Ali Abdulaziz. Hamza Chimayevga keladigan bo'lsak, men u tuzalganidan xursandman va u faoliyatini yakunlayman deb aytgan gap albatta unga yaxshi rol o'ynadi va uni yanada e'tibor doirasiga tushirdi. Ali Abdulazizga keladigan bo'lsak, biz u qanday gapirishini hammamiz bilamiz. Do'stlar, bu xabarga ham o'zingizlarni fikringizni bildiringlar. UFC'ning topuvi yengil vazni Toni Ferguson o'zini 15-mayda bo'ladigan jangidan oldin intervyu berdi va barcha asosiy savollarga javob berdi. O'tgan yili bo'lgan barcha narsa trenerlarga va boshqalarga taalluqli emas. Bu mag'lubiyatlar uchun sababni faqatgina o'zim bo'ynimga olaman. Aslini olganda bu menga yaxshi dars bo'ldi va men bilan va oilam bilan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan zo'r narsa bo'ldi, ya'ni o'tgan yili. Men Habib kedan yugurib u bilan jang qilmoqchi edim. Keyin u bilan jangni olmadim, keyin vaqtinchalik titul olishga harakat qilib ko'rdim. Bu o'yin shunday, men unga jahl qila olmayman. Bu o'yinda muvaffaqiyat bunga qanday qarashingga bog'liq va aynan shu narsa bilan men ushbu yil shug'ullandim. Men o'zimni e'tiborimni o'zgartirdim. Hozir men wild card klubida trenirovka qilmoqdaman va men hayvondek ochman.
Men hali ham sparring qilmadim. Klubda atmosfera shundayki, men ochlikni his qilmoqdaman. Men universitet mentalitetidan ketib, olimpik mentalitetga qaytmoqdaman. Men o'zimni menga o'xshagan och odamlar o'rab olganidan xursandman. Va mayinlikda wildcard klubida o'zimni topdim. Darushga keladigan bo'lsak, Haud bilan jang juda ham zo'r bo'ladi. Bu jangchini yengida bo'lmaydi. Bu haqiqiy gangster va o'yinchidan beri o'yinda. Va Rafael Candario bilan trenirovka qiladi. Chapaqay uni chapdan zarbasi yaxshi. Unda hamma narsa bor va men ham o'zimni barcha xususiyatlarimga e'tibor bermoqchiman. Chunki oldin faqat bir tomonlama edim. Siz bir tomonlama bo'lganingizda siz o'smaysiz va o'zingizni cheklab qo'yasiz. Hozir men ochman. Men qaytdim. Men o'yinimni topdim va stillarimni aralashtirmoqchiman. Bu narsani men la'nati blenderdan ham yaxshi qilaman deb aytib o'tdi Toni Ferguson. Do'stli Ferguson tomonidan juda ham ta'sirli va albatta intervyu men shu gaplarga Toni Fergusonni ishongim kelyapti va shuning uchun haqiqatan ham uni bu Darius bilan 15-maydagi jangi juda ham muhim bo'ladi. Uni faoliyatida va bu narsa uni keyinchalik kimlar bilan jang qilishini va reytingda qanaqa o'rinda bo'lishini aniqlaydi deb o'ylayman. Kecha McGregor va Parye Twitterda urushib ketganlar haqida xabar bergandim. Birinchi bo'lib Parye Konor o'sha ularning revanshidan oldin va'da qilingan 500 ming dollar o'tkazib bermaganini aybladi. Keyin bo'lsa bunga Konor "Sen menga bu pullarni qanday ishlatish rejasini yubormading? Men berayotgan xayriya pullarini tiyinigacha qayerga ketishini bilishim kerak" deb Parye ayblagandi. Bugun bo'lsa Konorning bundan jahli chiqdi va Parye bilan jang qilmasligini e'lon qildi. Uning gaplari: "Mani jamoam har bitta xayriya manziliga borishni kuzatadi. Mani saxiyligim hammaga ayon. Sen mani ismim qorlashga harakat qilganing uchun boshing bilan javob berasan. Yomon maydalashding latta. Senga omad tilayman. U senga hozir kerak. Ya'ni seni qilgan ishing usta tutib olishganda. Sen o'zingni fosh qilding. Sen mashiniksan. La'nati qishloqi. Sen miyasi yo'q la'nati qishloqsan. 500 ming dollar rejasiz. Nima ahmoqmisan? Cho'nchayni keng qil ahmoq. Senga pullar bilan ish yengilikmi? Haytgancha jangimiz bekor. Men 10-sanada boshqasi bilan jang qilaman. Eski shartnoma bilan senga omad bolakay. Dastin bo'lsa bunga javoban ok deb ushbu videoni qo'ydi. Ya'ni Konor nokaut qilgan. Bunga juda ham ko'p jangchilar tayyor ekanligini bildirdilar. Ya'ni Konor McGregor bilan jangga. Yo bo'lib ketgan Kevin Li, "Men 10-iyulga tayyor bo'laman" deb yozdi. Keyin Rafael Dostanis, "Qizil ishtonlar kechasi" deb yozib qoldirdi. Keyin bo'lsa Michael Chandler, "15-may va 10-iyul bron qilib qo'ying" deb yozib qoldirdi Chandler. Do'stli UFC hali bunga rasman fikr bildirmadi va Konor bu gaplarga biza ishonmasak ham bo'ladi. Ammo u bu gaplar bilan menimcha eski Konor McGregor qaytganini va Dastin Poirier bilan 3-chi jangga reklama qilayotgan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni juda ham jahldor, eski o'sha biz bilgan hammani haqorat qiladigan Konor McGregor qaytsa, bu jangga qiziqish uyg'otadi va ko'proq translyatsiya, ko'proq biletlar sotadi. Shuning uchun bu yerda bir narsa deyish qiyin, ammo katta ehtimol bilan men bu narsa jiddiy deb o'ylamoqdaman. Chunki haqiqatan ham Konor McGregor jahli chiqqan, Dastin Poirier uni ismini qoralashga uringan, ya'ni u aytgandiki, uni gapini aytmoqdaman. Shuning uchun bilmadim do'stlar, albatta bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Bu jangni reklama qilishda polislami yo haqiqatan ham Konor McGregor Dastin Poiriedan bu aytgan gaplar uchun qasd olib yoki xafa bo'lib shunday demoqdami? Do'stlar, sizlar bilan Daxshat MMA kanali bo'ldi. Har kun UFC va MMA xabarlari bilan sizning ekraningiz oldida. Shuning uchun video qamasi like bosamiz, yoqmagan bo'lsa bosmaymiz. Yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar va albatta fikringizni yozib qoldiringlar. Video qanaqa payt sizlarga chiqqan yaxshi, og'iz ochishdan oldin yoki og'iz ochilgandan keyin shu 7:30-8 da bemalol ko'rish uchun.